Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Axborot xavfsizligining usul va vositalari fani davom ettiramiz. Bugungi mavzu himoyalangan ma'lumotlar bazasi. Bu mavzuda quyidagi masalalar bilan tanishib o'tamiz. Xavfsizlik deganda nimani tushunamiz? Ma'lumotlar bazasini qanday himoyalash kerak? 40-chi haqiqatlardan boshlaymiz. Dastur hech qachon xavfsiz bo'lmaydi. Bu faqatgina himoyalangan bo'lishi mumkin. Himoyalangan dastur bu kuchli foydalanuvchilar tomonidan savodli loyihalangan va ishlab chiqilgan dastur hisoblanadi. Himoya darajasi eng zaif zveno orqali aniqlanadi. Dasturchi uchun natijada xavfsizlik haqida o'ylamaydigan dasturchi uchun ertami yoki kechmi quyidagi holat yuz berishi mumkin. Marhamat. Katta muammo. İhtiyoriy ikkitasini tanlash kerak bo'lsa, holatda albatta xavfsiz dasturni tanlash muhim ahamiyatga ega. Kelinglar, ma'lumotlar bazasiga bog'lanish bo'yicha qator kamchiliklarni sanab o'tishimiz mumkin. Mana oddiy misolni oladigan bo'lsak, qizil bilan alohida ajratib ko'rsatilgan. Xo'sh, buni qanday kamchiliklari mavjud? Nima xatoliklarga yo'l qo'yilgan? Bu koddan ko'rinadiki, foydalanuvchi nomi, masalan shu paroli shu bo'lgan holatda SQL komandasini ko'rishimiz mumkin. Bu holatda nima kutiladi? Select count plusha from user info qaysiki kiritilgan ma'lumot shu va paroli mana shu. Lekin hacker quyidagi demak komandalarni qo'llashi mumkin. U demak foydalanuvchi nomini va parolni bilmasligi mumkin. Va bu holatda o'zi quyidagi komandalarni kiritib, bevosita kerakli ma'lumotlarga ega bo'lish mumkin. Birinchi qoida himoyalash uchun ma'lumotning kiritilishini albatta tekshirish shart. Har tomonlama. Ikkinchi qoida baza protseduralaridan foydalanish, ya'ni to'g'ridan to'g'ri keladigan qiymatni protsedura yordamida ma'lumotlar kiritilishi va olinishini ta'minlash, ya'ni parametrlashtirilgan SQL asosida. Hech qachon SA, ya'ni sistem administratorini qo'llamang. Shuning uchun oldingi slaydga ahamiyat beradigan bo'lsak, mana bu yerda birinchi xatolik. Mana bu SA'ni ishlatgan va bevosita kodni ichida quyidagilarni va mana bularni ishlatgan. Ma'lumotlarga murojaatni ta'minlash uchun bazaga bog'lanish satrini albatta shifrlash muhim ahamiyatga ega. Bilamizki, har bir dastur uchun ko'p holatda bazaga bog'lanish satri alohida bo'ladi. Bundan tashqari ma'lumotlarga murojaat qilishda minimal huquqlardan foydalanish. Ba'zida dasturchilar, demak, eringan holatda bunga ahamiyat berishmaydi va natijada noqulay ahvolga qolishi mumkin. Keyingisi SQL Server uchun Windows autentifikatsiya va SQL autentifikatsiyasi uchun murakkab parollarni tanlash talab etiladi. Ularni rivojlantirish uchun nima qilish kerak? Biz demak Microsoft komandasi dasturlar yordamida bu narsani amalga oshirmoqchi bo'lyapmiz. Maxfiy ma'lumotlarni webconfig seksiyasi orqali shifrlang. Tavsiyalar. Agar ASP.NET bo'lsa agar, unda ishlash uchun minimal huquqlarga ega bo'lgan
foydalanuvchidan foydalanish kerak. Bundan tashqari permission, ya'ni huquqlar kalkulyator yordamida ishonchning minimal darajasini aniqlash zarur. Autentifikatsiya. Bu yerda ham demak, quyidagilarga amal qilish muhim ahamiyat kasb etadi. Birinchidan, demak, membership provider'dan foydalanish. SSL'dan foydalaning. Bu nima? SSL Security Socket Wire. Yoki sessiya vaqtini qisqartirish. Murakkab parollardan foydalanish. Hamda hash funksiya algoritmlaridan foydalanish tavsiya etiladi. Bu holatda cookie autentifikatsiyalarni saqlamaslik maqsadga muvofiq. Ana membership nimaligi sxematik ko'rinishda tasvirlangan. Foydalanuvchi elementlari, ma'lumotlari bu slaydda tasvirlangan. Avtorizatsiya. Avtorizatsiya tavsiya etiladi rol menejerlari, sahifalar va kataloglar uchun. URL avtorizatsiya, veb-sayt fayllari uchun SEO va rollarni keşlash. Rollarni boshqarish quyidagi sxemada aks ettirilgan. Hamda boshqa rivojlantirish tavsiya etilyapti. Himoyalangan ma'lumotlar bazasi. Qani olib ko'rchi? Biz demak, Microsoft kompaniyasining SQL Server 2005 da xavfsizlik modeli bilan tanishib chiqamiz. Bunda quyidagi masalalar ko'rib chiqiladi. Birinchi, xavfsizlik elementlari. Demak, himoyalanadigan soha uchun quyidagi komandalar kerak bo'ladi. Bu komandalar DDL, DML, DSL komandalari, ya'ni SQL komandalarini prinsipiyalar yordamida ruxsat olish dasturlangan. Ruxsatlar uchun 3ta komanda grant, deny va revoke komandalar ishlatiladi. Grant ochiqdan ochiq ruxsat berish komandasi bo'lsa, deny ochiqdan ochiq taqiqlash komandasi hisoblanadi. Agar ikkalasi berilgan holatda iyerarxiyaning ixtiyoriy bosqichida. Grantga nisbatan deny, demak, darajasi yuqori hisoblanadi va taqiqlash amalga oshiriladi, agar ikkovi kesishgan holatlarda. Revoke komandasi ochiqdan ochiq berilgan komandalarni bekor qiladi. Prinsipallar. Demak, bir nechta darajali prinsipallarni ko'rishimiz mumkin bu slaydda. Ya'ni eng kichik daraja bu ma'lumotlar bazasi darajasi, keyin server darajasi va Windows darajasidagi prinsipallar hisoblanadi. Autentifikatsiya usullari. Demak, SQL Server'da Windows autentifikatsiya usuli qo'llaniladi. Murojaat faqatgina Windows foydalanuvchilaridan foydalangan holda ruxsat amalga oshiriladi. Aks holda tarmoq orqali boshqa foydalanuvchi kirmoqchi bo'lsa, ruxsat berilmaydi. Bu holatda yagona registratsiyani tanlaydi. Ikkinchi autentifikatsiya usuli Mixed Security deb nomlanadi va SQL Server'ga avtorizatsiya orqali murojaatni qabul qiladi ham himoyaga nisbatan chidamliroq hisoblanadi. Parollar siyosati. SQL Server'da foydalanuvchilar uchun Windows parollar siyosatidan foydalanish mumkin. Foydalanuvchilar bilan ishlashda parametrlar create yoki alter login komandalarni qo'llashimiz mumkin. Bunda check policy yoqilgan on yoki o'chirilgan off holatda bo'lishi mumkin.
va check expiration bu ham yoqilgan yoki o'chirilgan holatda bo'lishi. Must change bu o'zgartirish majburiyati. Himoyalanadigan obyektlar nimalardan iborat? Server darajasida himoyalanadigan obyektlar uchun huquqlar bilan ochiq ishlash imkoniyatini beradi. Mana ma'lumotlar bazasi sxema ko'rinishida alohida obyektlarni yaratish mumkin va egalar hamda sxemalar bilan tanishib chiqamiz. Demak, ANSI SQL 92 standartida sxema nomlar fazasi hisoblanardi. Sxemaning egasi sxemadagi barcha obyektlar egasi hisoblanadi. Ya'ni oldingi versiyalarda bu egasining nomi bilan sxemaning nomi bir xil. Foydalanuvchini yaratganda avtomatik mos sxema yaratilar edi. A foydalanuvchi o'chirilganda uning sxemasi barcha obyektlar bilan o'chirilishi lozim edi. Bu yetarli darajada noqulaylik keltirib chiqaradi. Mana oddiygina sxematik ko'rinishda buni ko'rishimiz mumkin. Agar sxema egasi bo'lmasa, jadvallar, protsedura funksiyalari o'z navbatida. Endi mana bu sxema va egasi alohida ajratildi 2005 va undan keyingi versiyalarda SQL Server. Buni qulayligi nimada? Agar dasturchi ma'lumotlar bazasi foydalanuvchi dasturchisi yangi ega bo'lsa, agar oddiygina mana shu sxemaga alter sxema komandasi yordamida, bitta komanda yordamida, demak egasini, sxema egasini o'zgartirish imkoniyati mavjud. Bu holatda muammo bartaraf etiladi. Bajarilish konteksti. Birinchidan, ma'lumotlarga boshqa prinsipallar huquq orqali murojaat qilish imkoniyati beriladi. Oldingi versiyalarda qator cheklashlar mavjud edi. Ya'ni u faqat DML komandalar uchun ishlar edi. Data manipulation language, ya'ni select, insert, update va delete komandalar uchun. Boshqa komandalar uchun cheklashlar mavjud edi. Modulda va ma'lumot mavjud bo'lgan obyektlarda bitta va o'sha egasi bo'lishi lozim. Dynamic SQL uchun keng tarqalmagan. Bajarilish konteksti. Demak, foydalanuvchi protsedura va funksiyalar yordamida quyidagilarni amalga oshirishi mumkin. Mana ko'rinib turibdiki, oldingi versiyalarda agar egalar turlicha bo'lsa va dinamik SQLda ishlamas edi. Yangi holatda esa ularning barchasiga, demak, amalga oshirish imkoniyati mavjud. Execute as self komandasi. Bu komanda, demak, username uchun sinonim, ya'ni username bu holatda modul yaratuvchisining nomi hisoblanadi. Execute as owner bu egasi, modul egasining huquqlari bilan moduldan obyektlarga murojaat qiladi. Bazadagi protseduralar, funksiyalar va DML triggerlarda keng qo'llaniladi. Meta ma'lumotlarni yashirish. Nima degani meta ma'lumotlar? Ya'ni ma'lumotlar haqidagi ma'lumotlar. Bunda ma'lumotlar to'liq yopiq sohba bilan yuralgan. Quyidagi komanda yordamida har bir ma'lumotlar bazasiga sys
sxemasi qo'shilgan. Meta ma'lumotlarga murojaat tizimli ko'rinishda orqali amalga oshiriladi. Foydalanuvchilarga faqat uning ruxsat bo'lgan obyektlar haqidagi axborotga ruxsat. Ma'lumotlar bazasida kalitlar va sertifikatlarni ishlash. Bunda Service Master Key degan kalit mavjud va bu kalit yordamida Database Master Key yaratiladi va ular asosida asimetrik kalitlar hamda sertifikatlar yaratiladi. Ular yordamida simetrik kalitni qo'llash mumkin. Ularning barchasida foydalanuvchining paroli zarur bo'ladi. Demak, Service Master Key SMK Triple DES algoritmi yordamida himoyalangan. Triple DES'ni oldingi ma'ruzalarda ko'rib chiqqandik. Bu kalit installyatsiya vaqtida avtomatik yaratiladi va server darajasida ma'lumotlarni himoyalash uchun qo'llaniladi. Bunda parollar va serverga ulanish parametrlari, ulanish parametrlari albatta unda login va parol muhim ahamiyatga ega. Hamda server sertifikatlari va database master keyslar qo'llaniladi. Ma'lumotlar bazasida shaxsiy kalitlarni va sertifikatlarni saqlash uchun database master key qo'llaniladi. Ochiqdan ochiq yaratiladi. Bunda parol albatta ko'rsatilishi lozim. U ham demak triple DES ham foydalangan holda parol bilan himoyalangan. Master bazadan ma'lumotlar bazasi SMK orqali himoyalangan. Ya'ni service master key orqali lokal ma'lumotlar bazasi esa parol bilan himoyalangan. Ma'lumotlarni himoyalash uchun kalitlardan foydalanish. Kalitlardan foydalangan holda ma'lumotlarni shifrlash va shifrni ochish mumkin. Call service security variantlaridan biri hamda sertifikatlar asosida bajariluvchi modullar va ma'lumotlar imzosidan foydalanish mumkin. Sertifikatlardan foydalangan holda esa ruxsat berishni ta'minlash lozim. Bu holatlar 2005 dan oldingi versiyalarda bunaqa imkoniyati yo'q edi. Ma'lumotlarni shifrlash qanday amalga oshiriladi? Mana sertifikat yordamida jadvalni faqat bitta ustuni shifrlangan. Select yulduzcha from table desa agar faqat shifrlangan ma'lumot ko'rinmaydi, qolgan qiymatlarni qabul qilishimiz mumkin. Agar sertifikat egasi decrypt komandasini ishlatgan holda chaqirsa ma'lumotlarni unga normal holda ko'riladi. A boshqa foydalanuvchi, ya'ni sertifikatga ega bo'lmagan foydalanuvchi bu jadvalga murojaat qilgan paytda hech qanday ma'lumot ola olmaydi. Shifrlangan ustun to'g'risida. Ma'lumotlarni shifrlash qanday amalga oshiriladi? Oldingi darslarimizdan ma'lumki, simmetrik shifrlash asimetrik shifrlashga nisbatan tez ishlaydi. Shuning uchun demak, ma'lumot katta hajmdagi ma'lumotlarni shifrlashda simmetrik kalitlardan foydalaniladi. Asimetrik kalitni o'zi esa asimetrik kalit yordamida shifrlanadi. Indekslanadigan ma'lumotlarni shifrlamaslikka harakat qiling. Nima uchun? Chunki yetarli darajada sekinlashtirishga olib keladi. Shifrlash. Indekslanadigan ma'lumotlarni shifrlash juda ham demak sekin ishlashga olib keladi. Zarur hollarda hash qiymatdan foydalanish mumkin. Ma'lumotlarni shifrdan avtomatik ochish uchun kalit server tomonidan shifrlanish lozim. Parol yordamida emas. Bu narsa demak
juda qulay hisoblanadi. Parol yordamida shifrlashga nisbatan. Aks holda har safar parolni terish kerak. Shifrlashning turli usullaridan bir vaqtning o'zida faqat simmetrik kalitlarni qo'llab-quvvatlaydi. Demak, sertifikatlardan foydalangan holda murojaatni taqdim etishni ko'rib chiqamiz. Sertifikatlangan foydalanuvchi, demak, jadvalga murojaat qilishi mumkin. Modul imzolangan, demak, o'zgartirish uchun yopib qo'yilgan. Demak, qo'shimcha vositalarni ko'rishimiz mumkin. DDL triggerlari, event notification va foydalanuvchi ko'rinishlari. Bu slaydda foydali silgilar havolalar keltirilgan. Shuning bilan bugungi mashg'ulotimizni yakunlaymiz. Mavzu bo'yicha savollar bo'lsa, marhamat.